hamma hammaga assalomu alaykum azizlar kanalimga xush kelibsiz bugungi darsimizda biz sizlar bilan vokablrga biroz to'xtalamiz ya'ni mana biz grammatika darslarini boshlab oldik grammatikani o'rganar ekanmiz albatta so'zlarni ham yodlab borishimiz shart chunki grammatika qoidalari tugaganda qancha ko'p so'z bilsak bizga shunchalik gaplashish matnlar yozish tekstlarni o'qiganimizda ularni tushunish juda ham oson bo'ladi va vocabularyni, so'zlarni yodlashni qayerdan boshlay deyotganlar videoni oxirgacha tomosha qilamiz <laughs> esingizda bo'lsa kuniga 50 ta so'z yodlash haqida video tayyorlagan edim o'sha qoidalarga rioya qilayotgan bo'lsangiz demak siz <laughs> allaqachon anchagina so'z yodlab qo'ygansiz azizlar demak so'zlarni yodlayotganimizda eng avvalo biz ularni uh, bugun yodlab ertaga esdan chiqarib yubormaslikka harakat qilishimiz uh, shart va uh, ingliz tilida eng ko'p ishlatiladigan to so'z video darsligimni ham ko'rgan bo'lishingiz kerak ko'rmagan bo'lsangiz albatta ko'rib chiqilgan izlar lekin u yerda e'tibor bersangiz ko'pincha ya'ni o'sha 100 ta so'zdan katta qismi bu yoki artikllar yoki ya olmoshlar ya'ni pronouns, yoki ya prepositions, predloglar va shunga o'xshash ya'ni ko'pincha alohida kelganda bir ma'no kasb etmaydigan so'zlar to'g'rimi ha ularni ko'pchilik biladi ya'ni e, ingliz tilini ozgina bilaman degan odam bu so'zlarni barchasini biladi lekin ingliz tilida so'zlarni yodlashni boshlar ekansiz siz, siz albatta kundalik hayotimizda eng ko'p ishlatiladigan so'zlarni yodlashdan boshlashingiz kerak misol uchun xonangizdan chiqmagan holda atrofdagi barcha so'zlarni ya'ni o'sha masalan xonada nima bo'ladi odatda xona xonani o'zi Room. xona qayerda joylashgan uyda joylashgan home xonada uh, nima bor Walls. Devorlar, devorlar, devor devor devorlar Walls. devorlar um, Ceiling. Uh, shift. seling Shift. Uh, pol floor uh, Pol ustida nima bor karpet yoki karpetni uh, turlari bora Carpet bu gilam katta gilam va kichkina gilamcha bu rug. so'zlar ham qaysi uh, xonada ekanligimizga bog'liq masalan living room bu uh, mehmon kutadigan mehmonxona uh, badroom yotoqxona Study room dars qiladigan xona kitchen oshxona bathroom uh, vanna hammo Um, dining room uh, ovqatlanadigan xona uh, Hall, koridor va hokazo shunga qarab ham uh, ya'ni uydan chiqmagan holda biz kamida 100 ta so'zni yodlab olishimiz mumkin azizlar va so'zlarni albatta uh, mana bu tartibda yodlashni maslahat beraman azizlar mana shu so'zlarni bilib olsangiz kundalik uh, turmushdagi fikrlarni bildirish yoki biror bir filmlarni osonroq bo'lgan filmlarni tushunib olishingiz kichik bo'lgan boshlang'ich darajadagi kitoblarni tushunishingiz ham juda ham oson bo'ladi hattoki ijtimoiy tarmoqlarda o'tirganingizda o'zingiz sevgan o'sha insonlarni kuzatayotganingizda ular yozgan narsalarni tushunish ham juda ham oson bo'ladi demak mana bu ketma ketlikda so'zlarni topib yodlashni boshlaymiz har qanday tilda so'zlar juda ham ko'p biz ularni barchasini yodlab ola olmaymiz lekin har qanday tilni boshlayotganimizda aynan mana shu hozir men sizga beradigan ketma ketlikda boshlab olsak bu juda ham samarali bo'ladi azizlar ushbu videoda men sizlarga lug'atlarni bermayapman balki ularni boshlayotganda ya'ni lug'at yodlashni boshlayotganda qanday ketma ketlikda aynan qanday so'zlarni avval yodlab olib keyinchalik lug'at boyligini boyitib borish mumkinligi haqidagi ma'lumotlarni beryapman misol tariqasida bir qancha so'zlarni ham berib ketyapman ya'ni videoni noto'g'ri tushunmang o'ylamangki bu yerda biz aynan so'zlarni yodlayapmiz deb keyingi videolarimizda biz albatta so'zlarni yodlaymiz lekin aynan bu videoda ingliz tilida so'zlarni yodlashni boshlayotganda aynan qanday ketma ketlikda qanday so'zlarni qaysi sohalarga oid so'zlarni yodlab olish kerakligi haqidagi ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi demak avvalambor greetings ya'ni salomlashishdan boshlashimiz mumkin misol tariqasida hay salom hello salom good morning xayrli tong how are you doing ishlar qalay how is it going qalay ketyapti take care. omon bo'l Bye. xayr so'zlarini misol qilsak bo'ladi keyingi esa time words, ya'ni vaqtga aloqador so'zlarni yodlashimiz mumkin bularga misol tariqasida seconds, soniyalar hour bir soat ya'ni soat 60 daqiqa nazarda tutilyapti clock soat bu devordagi soat bo'lishi mumkin yoki har qanday soat bo'lishi mumkin lekin qo'l soati bizda watch deyiladi Year yil middle ages o'rta asrlar the other day anavi kuni sunset quyosh botishida kabi so'zlarni yodlab olishimiz mumkin keyingi yodlashimiz kerak bo'ladigan so'zlar guruhi bu bizda events hodisalar yoki holidays bayramlar party kecha retirement nafaqa eid hayit das o'lim funeral janoza anniversary yubiley engagement unashtiruv kabi so'zlarni misol qilsak bo'ladi keyingi guruhimiz esa the weather ob havoga oid so'zlar bunda misol qilib rain yomg'ir windy shamolli degree daraja cool salqin wet nam foggy tumanli sunny day quyoshli kun so'zlarini oldim keyingi guruhda esa people ya'ni odamlarga aloqador so'zlarni yodlab olsak bo'ladi misol uchun kasblarni jobs ni yodlashimiz mumkin teacher o'qituvchi lawyer huquqshunos advokat yoki oila a'zolarining nomlari oila a'zolari ingliz tilida family members deyiladi family oila member a'zo bunga misol tariqasida parents ota ona siblings aka uka yoki opa singil yoki aka singil yoki opa ukalarni va great grant ma katta buvini misol tariqasida yozdim keyingi guruhimizda esa home yoki house uy bilan aloqador bo'lgan so'zlar bunda room xona kitchen oshxona cupboard javon dining table oshxonada ovqatlanadigan stol study room kabinet bookshelf kitob javoni desk dars stoli misollarini keltirdim keyingi guruhda esa street ya'ni ko'chada bor narsalarning nomlari misol uchun block of flats ko'p qavatli uy avenue shoh ko'cha ya'ni katta ko'cha pavement piyodalar yo'lakchasi Pharmacy dorixona yana drug stor ham desak bo'ladi Traffic lights yashil chiroq ya'ni o'zimiz bilgan uh, svetofor skyscrapers osmon o'par binolar underground metro keyingi guruhimiz esa adjectives. A, ya'ni a, bu guruhda siz sifatlarni yodlashingiz mumkin sifatlarni iloji boricha ko'proq yodlash kerak azizlar chunki narsalarni tasvirlayotganimizda biz ularga ehtiyoj his qilamiz ya'ni masalan deylik block of flats ko'p qavatli binolarni tasvirlayotganimizda aynan bizga sifatlar kerak bo'ladi chunki biz otlarni sifatlar orqali tasvirlaymiz bu yerda ham turli xil sifatlarni misol tariqasida keltirdim misol uchun ke, colors ya'ni ranglarni misol qilsak bo'ladi purple siyoh rang yoki hajmni bildiruvchi ya'ni katta yoki kichikligini bildiruvchi tiny kichkina yoki ta'mni bildiruvchi mazali delicious yoki masalan deylik film haqida gapirayotgan bo'lsak film juda ham zo'r bo'ladigan bo'lsa amazing ajoyib so'zlarini ishlatishimiz mumkin yoki masalan bir odamni tasvirlayotgan bo'lsak extraordinary desak ham bo'ladi bu g'aroyib degan ma'noni anglatadi yoki ya yangi qurilayotgan uylarni tasvirlasak modern zamonaviy so'zini ishlatamiz yoki o'tirgan dars stolimizni tasvirlasak u taxtadan bo'lsa biz uni vuden deb tasvirlashimiz mumkin bo'ladi ko'ryapsizmi sifatlarning ahamiyati juda ham katta shuning uchun iloji boricha ko'proq sifatlarni yodlab borishingiz lozim azizlar keyingi guruhda esa words deb yozdim ya'ni bu yerda texnologiya bilan bog'liq so'zlar internet yaratilgandan beri ingliz tiliga juda ham ko'p yangi so'zlar qo'shilib kelmoqda ularga misol tariqasida user foydalanuvchi tag belgilamoq mention qayd etmoq click bosmoq subscribe a'zo bo'lmoq a'zo bo'lmagan bo'lsangiz siz ham hozir shu tugmachani bosib subscribe a'zo bo'lishingiz mumkin azizlar like yoqdini bosmoq post joylamoq kabi so'zlarni misol tariqasida yozdim va ular kundan kunga ko'payib bormoqda chunki texnologiya ya'ni zamon rivojlanyapti va yangidan yangi narsalar hayotimizga qo'shilib kelmoqda va ularga yangi nomlar ham ya'ni ular yangi bo'lganligi uchun ularning nomlari ha ham yangi bo'lib a, ko'p tillarga qo'shilib kelmoqda asosan internet va texnologiya bilan bog'liq so'zlar ular ingliz tilida chunki ularning ko'pchiligi aqshda yaratilmoqda azizlar va ingliz tili dunyo tiliga aylanganligi uchun ko'pchilik yangi yaratilayotgan narsalar ko'pchiligi ingliz tilida nomlanmoqda shuning uchun ularni yodlab borish juda ham muhim va oxirgi guruhimizda esa bu verbs fe'llar guruhi ya'ni har qanday tilda fe'llar juda katta ahamiyatga ega va ular orqali biz ko'p narsalarni ifodalaymiz va bu guruhga comment izoh qoldirmoq research izlanish olib bormoq fast ro'za tutmoq share bo'lishmoq organize tashkillashtirmoq visit tashrif buyurmoq solve hal qilmoq so'zlarini misol tariqasida yozdim azizlar agar yuqorida keltirilgan so'zlardan birortasini bilmasangiz albatta lug'atingizga yozib olishingizni maslahat beraman mana shu yuqorida keltirilgan guruhlarga oid so'zlarni alohida alohida yodlashga harakat qilamiz azizlar o'zingiz ham o'tirib ularni yozib chiqishga erinmang chunki men ham kichikligimda ya'ni uchinchi sinfdan to yettinchi sinfgacha katta katta kitoblarni ingliz tilidagi katta katta matnlarni tarjima qilib so'zlarni yodlaganman u vaqtlar sizdagi qulayliklar bizda bo'lmagan bizda eski kichkinagina lug'atli kitobchalar bo'lar edi va o'shalardan tarjima qilib har bir so'zni topguncha qanchadan qancha vaqtni ketkazardik hozirda esa sizning smartfonlaringizda so'zning birinchi ikkinchi uchinchi harfini yozishingiz bilanoq qidirayotgan so'zingizni topib beradigan funksiyasi borligi sizga juda katta qulayliklarni uyg'otmoqda azizlar ushbu qulayliklardan unumli foydalanib siz ham tez orada ko'plab so'zlarni yodlab olishingizdan umid qilaman azizlar harakat qiling kuniga o'ntadan kam so'z yodlamaslikka azizlar chunki o'nta so'z yodlash bu juda ham oson va o'n kun ichida yuzta so'z ya'ni a, o'nta ham kam emas ham ko'p emas agar siz kuniga o'nta so'z yodlab borsangiz yaqin muddatda juda ham ko'p so'zlar yodlab olasiz va tezroq suhbatlashishga ya'ni mana shu yodlagan so'zlaringizni o'rgangan grammatika qoidalaringizda qo'llash oson bo'ladi ya'ni grammatika qoidalarini biz o'rganayotganimizda so'zlar gaplar tuzishimiz kerak bo'ladi to'g'rimi va mana shunda agar siz qancha ko'p so'z bilsangiz shunchalik oson gaplar tuzishga tuza olasiz va gaplashish ham ancha oson bo'ladi o'ylaymanki bugungi darsimiz ham sizlarga foydali bo'ldi agar shunday bo'lsa like tugmasini bosamiz azizlar keyingi darsimizda ko'rishguncha omon bo'ling telegramdagi uyga vazifani bajarish esingizdan chiqmasin goodby